Bugün temarashchi qizlar haqida ketdi. Sog' aka, nom dugonam qarang, chiroyli qiz bo'lib qopti. Chiroyli bo'lib ketdi, lekin. Ha, chiroyli bo'lib ketdimi? Ay, chiroyli bo'lib ketdimi? Gaplashmoqchimiz, yoqib qoldimi? Voy, inson o'zing ko'rsatding-ku. Ko'rsatsam qarorasizmi? Yana qarab chiroyli bo'lib ketibdi, deysizga o'lishim kerak emas sizga. Va azgina aylaninglar, keyin o'qidan yana boramiz. Assalomu alaykum, salom, tuzimisiz? Kim bu? Qatta bilaman, tanimayman, bloger meni tanigandirdi. Nimaga sizga salom beryapti? Qatta bilaman, tanimayman. Tanimaysiz-a? O, bu yoqqa kelgansan? Ziyoda, har narsada rashq urmagan. Men faqat seni yaxshi ko'raman. Yer yuzida bitta sansan yaxshi ko'rganim. Ha, yer yuzida. Demak, yo oyda, yo Marsda qaysidir bilan gaplashasiz. Kim bilan gaplashasiz? Nomerini bering. Kim bilan gaplashasiz? Moskvaga ketib, kim bilan gaplashasiz? Nega ketib turibsiz? Gapiring. Men aytibdi.